High-tech stildagi gilamlarni yoqtiradigan mijozlarimiz uchun Urgaz gilam zavodini High-tech nomli sifat, ya'ni odam high-tech, to'qilish ham, sifat ham high-tech bo'lgan gilamlarni bugun sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, серый hamda oq темный ranglarni kombinatsiya qilib to'qilgan, ko'zlaringizni xortib tashlamaydi, ajib narsasi yo'q. Ikki yon taraflarida buni ham sachoqlari bor, chetlarida обязательно ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Кожа lar bilan ishlov berilgan, yana arabcha кожа lar, arabcha yozuvlar ham bor. Buni komplektida ko'rishlaringiz mumkin, дорожка si ham bor и овальный gilamlar ham bor. Gilamni o'zini размер ini 2 metrdan to 5 metrgacha cheklanmagan miqdorda topsangizlar bo'ladi. Дорожка larına keladigan bo'lsak, 80 santimetrdan to 2,5 metrgacha bo'lgan endi bemalol дорожка lardan xarid etsangizlar bo'ladi. Buni овальный gilamlarına keladigan bo'lsak, 1 metrdan to 3 metrgacha bo'lgan endi xarid etsangizlar bo'ladi. Bu sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, yozib ketasiz. Bu birinchi deb hisoblaymiz. Orqada yana 3 dona guli turibdi. Bularni ham birdan birdan hammasini ko'rsatamiz. 1, 2, 3, 4 deb raqam qo'yamiz. Kommentariyaga kirib turib, qaysi yoqqan bo'lsa, yozib ketasizlar. Teyindagi birinchi variant edi, bilasizlar. Inobina ikkinchi variant, ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham ajoyib, atroflarida ramkalar berilgan, o'rtalari яркий цвет dagi gullar bilan to'qilgan. Sifatini umuman gap yo'q. Bu uchinchi variantimiz, yana ko'rishlaringiz mumkin. Buni atrofida lojuvard rangli ramka berilgan. Qaysi yoqsa, yozib ketasizlar. Bu uchinchisi. Bu yana to'rtinchisi va bizani do'konimizdagi oxirgisi, ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham dim ajoyib chiqqan. Oddiylikni, minimalizmni yaxshi ko'radiganlar uchun zo'r narsa. Bu yana Alovuddinni gilami emas, ushbu high-tech kolleksiyani овальный gilamlari hisoblanadi. Размер larini 1 metrdan 3 metrgacha topsangizlar bo'ladi. O'zi bu kolleksiyani gilamlarini kelib turib 200 ming so'm bo'lgan. Hozir kelib turib 155 ming so'mdan cheklanmagan miqdorda Urganch shahri bo'ylab доставка lari bilan xarid qilsangizlar bo'ladi. Qolgan hududlar ham kelishilgan tarzda доставка qilib beramiz. Gilam sizga yoqqan bo'lsa, albatta layk bosib, komment yozib, yaqinlaringizga, gilam olishni niyat etib turgan yaqinlaringizga ulashib qo'yishni yodlaringizdan chiqarmanglar. Hammangizni Urgaz hamda Asiya Karpet gilamlar do'konlarida kutib qolamiz, kelaverasizlar.